Davlatimiz rahbarining joriy yil 5-apreldagi yoshlarga yer ajratish orqali ularning daromadlarini oshirish va bandligini ta'minlash, shuningdek yangi yer maydonlarini o'zlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash borasida Amudaryo tumanida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Qaror asosida band bo'lmagan yoshlarni ish bilan ta'minlash, qishloq xo'jaligidagi yer va suv resurslaridan samarali foydalanish, oziq-ovqat ekinlari yetishtirishni ko'paytirish orqali aholi farovonligini ta'minlash yuzasidan samarali chora-tadbirlar olib borilmoqda. Amudaryolik yuzlab yoshlar qatori Oqoltin ovulida yashovchi yosh oila a'zolari Ruslan Qozoqov hamda turmush o'rtog'i Marhabo Yangiboyevalarga ham yer berilib, bandligi ta'minlandi. Ovuldagi Polvonov Rahmon fermer xo'jaligining eng unumdor, yaxshi hosil beradigan ekin yer maydonidan har biri 50 sotiqdan jami 1 gektar yer olgan yosh oila ekin maydoniga qovun tarvuz kabi polis ekinlarni ekib, ayni kunlarda dalada qizg'in mehnat qilishmoqda. Shu o'rinda ma'lumot tariqasida aytish joizki, tuman bo'yicha 14-30 yosh oralig'idagi 53940 nafar yoshlar xatlovdan o'tkazilib, yoshlar balansi shakllantirilgan. Tumanda 1668 nafar ishsiz yoshning ro'yxati shakllantirilib, bandlik dasturi ishlab chiqilgan. Ushbu dastur asosida 420 nafar yoshlar o'z mutaxassisligiga qiziqishi va qobiliyatidan kelib chiqib, doimiy ishga joylashtirilgan bo'lsa, 60 nafar yoshlar kasb-hunarga o'qitilgan. 15 nafar yoshlarga esa hunarmandchilik, tikuvchilik, duradgorlik qilishi, o'z uyida biror mahsulot ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatish uchun subsidiya asosida asbob-uskuna olib berilgan. Qishloq xo'jaligidagi yer va suv resurslaridan samarali foydalanish orqali oziq-ovqat ekinlari yetishtirishni ko'paytirish, aholi, shu jumladan yoshlar bandligini ta'minlash va daromadlarini oshirish maqsadida 1104 nafar yoshlarga umumiy maydoni 400 gektar bo'lgan yerlar ajratilgan. Bundan tashqari, o'z tadbirkorligini boshlamoqchi bo'lgan 545 nafar yoshlarga xizmat ko'rsatish, ishlab chiqarish va boshqa sohalar uchun kreditlar ajratilgan. Shuningdek, 114 nafar yoshlar jamoat ishlarga jalb qilingan. Yoshlar yetakchisi Sardar Nesiminin Polvonov Rahmon fermer xo'jaligidan 50 sotikdan ayolim bilan 1 gektar yer oldim. Hozirda 1-aprelda ektik, mana qovun ektik. Xudo xolasa yana 10-15 kundan hosilga kiradi. Bu har bir 50 sotikdan daromad qilish niyatimiz, 50 million so'mdan daromad qilish niyatimiz bor. Fermerning texnikalarining hamma zotini foydalanamiz. Zo'r yerdan berdi, hosildor yerdan berdi. Shu turmush o'rtog'im bilan yukimiz birga kelib, foydani qaryapmiz. Hamma zotini vaqtinda berib turibdi. Hosildor yer. Jumrovul mahallasida yashovchi Shohzod Kamolov ham yer berish orqali bandligi ta'minlangan yoshlardan biri. Shohzod prezident qarori orqali yoshlarga yer berilayotgani haqida eshitib, mahalla yoshlar yetakchisi Zafar Otaboyevga murojaat qilgan. Shohzod berilgan yerdan unumli foydalangan holda qovun, tarvuz, pomidor kabi polis ekinlari va sabzavotlar ekib parvarish qilmoqda. Qishloq xo'jaligi sohasida ayniqsa yoshlarga ajratilgan yer maydonlardan samarali foydalanish bo'yicha yangi tartiblar joriy etilishi yoshlarning dehqonchilik bilan shug'ullanishiga zamin yaratmoqda. Bu yerlarda sabzavot, polis va chorva mollari uchun oziq-ovqat ekinlarini yetishtirish orqali yoshlarning ishsizlik muammosi hal etilib, ularning doimiy daromad manbayini shakllantirish imkoniyati yaratilmoqda. Bunday choralar yoshlarning iqtisodiy mustaqilligini oshirish va ularni jamiyatning faol a'zolariga aylantirishga yordam beradi. Yoshlarning bandligini ta'minlash va ularning iqtisodiy faolligini oshirish orqali esa mamlakatning iqtisodiy barqarorligi va rivojlanishiga ham hissa qo'shiladi. Yoshlar manfaatlarini ko'zlab amalga oshirilayotgan bu kabi samarali islohotlar kelajak egalarining hayotda o'z o'rinlarini topishlarida muhim ahamiyat kasb etishi shubhasiz. Bo'sh yotgan yerdan yer aldık, yer berilayotgan ekan yoshlarga. Yoshlar yetakchisi Zafar akaga murojaat qilib, yer aldık. Endi shu yerdan unumli foydalanish niyatimiz bor. Qovun egib qo'yibmiz, qarmiz egib qo'yibmiz, pomidor egib qo'yibmiz. Endi xudo xolasa kuz oyinda yaxshi daromadga chiqish niyatimiz bor, niyatimiz. Bu yerdan bizlarga 40 sotik yer ajratilib berdi, yaxshi yerdan. Ko'rdingizki, qiynalmadik, yaxshi suv ham bor, unumdorli yer. Kuzda endi xudo xolasa yaxshi daromad olish niyatimiz bor. O'zimga o'xshagan shunday ishsiz yoshlardan shunday yer olib, bir yaxshi daromad qilishlarini tavsiya etib qolaman.
Kambag'al bo'lib tug'ilish ayb emas, ammo kambag'al bo'lib dunyodan o'tish ayb degan edi donolardan biri. Bu masalada faqat moddiyatni tushunish joiz emas. Chunki dunyoda moddiyatdan da ustunroq turadigan tushunchalar bisyor. Shulardan biri kuchli ma'naviyat, aqlu zakovatdir. Tasavvur qilingki, siz kuchli IQ ko'rsatkichiga ega va shunga plus ravishda ma'naviyati boy shaxssiz, biroq hashamatni yoqtirmaysiz. Qaysiki davrada sizni oddiy kiyimingiz, jo'ngina poyabzalingiz uchun odamlar unchalik xushlamadi. Chunki u yerdagi hammaning egnida qaysidir brend firmaning kiyimi va qimmatbaho soat. Lekin ular sizni o'sha brendning egasi ekanligingizni bilishmaydi. Bilishganida esa sizga nisbatan soxta takarruflar boshlanadi. Ha, fojiamiz esa bizning mana shunday ko'rgan narsamizga, guvohi bo'lgan vaziyatimizga bir tomonlama yondashuvimizda. Chinakam aql va farosat egasida esa vaziyatni to'g'ri baholash, moddiyat va ma'naviyatni balansda ushlab turish degan ko'nikmalar bo'ladi. Ma'naviyat, ilmu ma'rifat esa insonga ham ichki ham tashqi jihatdan zeb bera oladigan, so'zingizni o'tkir, dastingizni uzun qila oladigan keng tushuncha. Shu sabab ham bugun davlatimiz rahbari ma'naviyat, ilm olish, kitobxonlik degan so'zlarga alohida urg'u berib, bu yo'nalishda qator islohotlar amalga oshirmoqda. Yaqindagina Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyatining ijodiy jamoasi Amudaryo tumanining 2-sektori hududidagi 4-chi sonli maktabga tashrif buyurdi. Tashrif gazeta tahririyatining bilimli va ma'naviyatli yoshlar bilan 3-chi Renessans sari nomli grant loyihasi doirasida tashkil etildi. Ma'naviyat kuni munosabati bilan bo'lib o'tgan davra suhbatida maktab pedagoglari, yuqori sinf o'quvchilari, maktab xodimlari, tumanimizning qalami o'tkir shoiri Odil Shomurodov, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi muxbirlari Mahmud Shomurodov, Shohzod Qurbonboyev hamda ijodkor Aziza Madrahimovalar ishtirok etdilar. Davra suhbatini maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Jayxun Avezov kirish so'zi bilan ochib berdi. U o'z so'zida bugungi globallashuv davrida IT va axborot texnologiyalarining yoshlar hayotida tutgan o'rni, ulardan to'g'ri foydalanish, ma'naviyatli insonning fazilatlari haqida gapirib o'tdi. Shundan keyin loyiha koordinatori Aziza Madrahimova so'zga chiqib, grant loyihasi maqsad va vazifalari, kutilayotgan natijalar va eng asosiysi ma'naviyat degan tushunchaga keng urg'u berdi. Kelgan mehmonlarni davra qatnashchilariga tanishtirib o'tdi. Davra suhbati davomida shoir Odil Shomurodov o'zining yoshlik shijoati, insoniy tuyg'ular tarannum etilgan she'rlardan namunalar o'qidi. Tinglovchilar ijod namunalarini qarsaklar bilan olqishladi. Gazeta muxbiri Shohzod Qurbonboyev esa ma'naviy immunitet nima ekanligi, uni qanday boyitish mumkinligi va jadid bobolarimizning xalqni ma'rifatli qilish yo'lida chekkan zahmatlari to'g'risida ta'sirli fikrlarini bildirdi va davra ishtirokchilarining fikrlari bilan qiziqdi. Zamonaviy fikrlash hamda zamonaviy odam qanday bo'lish haqidagi savolga maktabning 11 sinf o'quvchisi Mahfuza O'rinboyeva o'z hayoti misolida javob berdi. Ha, ma'naviyatga ilmni uyg'unlashtira olgan yoshlargina 3-chi renessansni barpo eta oladi. Har qanday davranni boshqara oladi. Biz muntazam o'tkazib borayotgan ma'naviyat va kitobxonlik targ'iboti tadbirlari ham shunisi bilan ahamiyatli. Zero tadbirda qatnashganlarni loqal to'rttasining boshida lampochka yonsa, ma'naviy dunyoqarashi ijobiy tomonga o'zgarsa, shevamiz bilan aytganda kalishing to'zganiga achinmaysan kishi. Mana bugun Amudaryo tuman 4-chi sonli maktabimizda grant loyihasi doirasida Taraqqiyot ko'zgusi jurnalist xodimlari kelib, davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbatida maktabimiz xodimlari, o'qituvchilari, o'quvchilari davra suhbati o'tkazildi. Jurnalistlar kelib, o'quvchilarimizga, o'qituvchilarimizga ya'ni ma'naviy oziq oladigan she'rlar o'qib berdi. Davra suhbatida yaxshi o'tdi, savol-javoblar bo'ldi. Bizning maktabimizda ma'naviy ma'rifiy ishlar yo'lga qo'yilgan, o'quvchilari yo'lga qo'yilgan, o'quvchilarimiz fan olimpiadalarida faxrli o'rinlarni olib kelmoqda. O'qituvchilarimiz esa ya'ni chet tili sertifikatini va milliy sertifikatlarni olib kelmoqda. Shunday ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, davra suhbatlari o'quvchilarga ko'proq ma'naviy oziq bermoqda.